Juda ko'p odamlar o'ylashi mumkin, baxt bu pul yoki yana nima desa bo'ladi? Pul, haqiqiy do'stlik, haqiqiy sevgini topish, odam o'zini topishi. Lekin hamma uchun baxt har xil narsa. Masalan, siz uchun hozir sizda pulingiz yo'q bo'lgan vaqtda siz uchun baxt faqatgina puldan iborat deb o'ylaysiz. Lekin o'sha pulni topgan paytingiz, o'sha o'zizga kerak bo'lgan narsani olgan paytingiz tushunib yetasizki, baxt u narsa emas. Baxt faqatgina o'sha paytni o'zi. Masalan, hozir IELTSga o'qib tayyorgarlik ko'rib yuribsiz, IELTS o'qiyapsiz, qiynalib o'qiyapsiz. Lekin kimdir 8,5 olgan taqdirida ham xursand bo'lmayapti. Chunki u уже ikki marta yoki uch marta IELTSdan 8,5 olib bo'lgan, uni maqsadi 9. U qachonki 9 olgan vaqtida o'zini baxtli his qilishi mumkin. Baxt faqatgina o'sha ayni paytda bo'lgan ozgina narsa. Masalan, o'zingiz qiynalib turib yetishgan narsangiz siz uchun faqatgina baxt deb hisoblaniladi. Psixologiyada shunaqa narsa borki, odamdan sen uchun baxt nima deb so'raysiz. Agar u baxtni nima aytsa, masalan, mendan baxt nima deb so'rasa, men pul deb aytsam, meni hozir pulim kamligidan dalolat bo'ladi.